Akalar, bizada sezon degan narsani o'zi yo'q. Misol uchun, dekabr oyida bizada ish ja unaqa zo'r bo'lgani yo'q, lekin yanvar oyida bir ikkita klientimiz xafa bo'lib qolishdi. Moshinamni olib keldim, qilib ber deyishdi, bizni qilib berolmay qoldi. O'sha akalarimizni xafa bo'lmasligi uchun bu video qilinyapti. Akalar, dekabr oyiga qaraganda yanvar oyi sizlarda qanaqa o'tdi? Ya'ni bizani ko'p akalarimiz kuzatishadi и sizlarda savdo qanaqa bo'ldi? Bizada, misol uchun, yanvar oyi mana shunaqa bo'lyapti. Трёхсотка, misol uchun, Vitsinni qorasidan uryapmiz. O'zi moshina qora, lekin tim qora emas. E'tibor bilan qaraydigan bo'lsangiz, уже Vitsinni poliuretan plyonkasi вообще qora bo'lib turibdi, полный kuzov uramiz. А bu yoqda Range Rover Autobiography круговой тонировка bo'lyapti. Vitsinni 210 mikronligi brum plyonkasidan uryapmiz, Zikrga o'xshashib ketadi, bilasizlar. Autobiography nima deysizlar? Solishtirib ko'ramiz ham. Sizlarga qiziqmi? Pastda yozib ketasizlar. Bu yoqda Zikr 009 детейлинг, химчистка bo'lyapti. А bu yoqda уже uchta li, buni aytib o'tdim, полный kuzov Vitsin 210 mikronligi bo'lyapti. А bu yoqda ham трёхсотка, трёхсотка детейлинг, химчистка bo'lyapti. Moshina tayyor, egasini kutyapti. Akalar, bizada shunaqa gaplar. Joninglar sog' bo'lsin.